Assalomu alaykum. Hakim Kukaptash qo'zlari hozir soch ligasi. Balki dishol berib, yana bitta kaptar oldim. Bobo'da kimlardir yo'qotib qo'ygan bo'lsa, balki sen chiqarsin. O'ynab chiqib berishdi. Assalomu alaykum. Qaytdansizlar? Aka 3000dan donasi qaytdansizlar? Qochkasini beraman, donalar beraman, aka. Yo'q, men kechib turaman. Yo'q, u tugadi Xitoyda. 7 oymi 8 oy deganda keldi. Mana akalar Xitoydan keldi, mana. Xitoydan keldi, domonga yo'q qilyapman. Muxlislarim uchun kattalar unishib qolyapti, bitta dorilar olib boryapman. Olib borib domonga beraman aka hollarga. Akalar mana, sizlarga zarur emasmi? Hop, akalar mana, qo'limda ishtima yo'q. Ikkita tilovach, ko'ringlar mana. Ikkov bir xil ama. Bittasi kichkina, bittasi katta emas, mana bir xil. Hop. Karobkada kaptar bor. Kimlardir yo'qotgan bo'lsa, chiqadi. Ama kaptar chetda beylab turib, mana shunga qilaman. Mana shunga qilib beraman. Bo'ldi, akalar mana. Oh, maşallah. O'tkazib bo'ldim, sochdi. Janavar, oyog'i baymoq ekan. Agar nima qilsa, shuni bir qaranglar, qana baylayapti, qarab turinglar. Buni bitta oyog'i, buni chap oyog'i. Buni o'ng oyog'i mana, tomga chiqib, katta churoq oyoqlari xudo bergan. Buni qo'lim, buni oyog'i mana, buni olib turib, nistat qilasizlar, nima qilib qo'yib qo'yasizlar. Qaranglar mana, tilovchi olasizlar, bittasini ochasizlar, bunday qilib sochasizlar mana. Mana bitta sachildi. Ikkinchisini qolasizlarda bunday qilib mana ikkita bitta qo'llar ham boshballaqlaring, bittasi division edi. Bunday qilib ochasizlarda bunday qilib qolasizlar mana. Mana akalar beyladim, aylantirib chiqaman. Yoziladimi, boshqa qilamiz qizig'i yo'q. Kimdir yo'qotgan bo'lsa chiqadi mana. Birinchi tashlab yuboraman, keyin shovol orasida. Hop bo'pti. Tohta, tohta, o'zingni bos. O'zingni bos. Ya Muhsinbola, shettamisiz? Olaman, baba o'ynatdi. Baba o'ynatdi. Akalar ko'ringlar, ana, yozilib bor vaqti. Ana endi tushsin. Ko'ringlar, akalar kaptardi. Maşallah. Aka kimlardir yo'qotgan bo'lsa, chiqishadi. Bo'lmasam, shuda borsa Alisherbi, shogirdlar boradi. Zilonkani tekizamiz, qaydaymiz. Mana bugun xolaganlar juma kun boradiganlar bo'lsa 100 ta baylik bor. Kirsin. Qaysi shahardan bo'lsa, bitta o'rin bozordi. Qaysi shaharda qizig'i yo'q. Borsin. Ko'rib, yechvorib, shalon qilarsin, men rozi. Videolar, muomalalar bitta bo'la bo'lib, rahmat deb qo'yinglar. Sog' bo'ling.